ham O'zbekiston, ham Rossiya fuqarosi bo'lishi mumkinmi? Ha, mumkin. Faqat bir Rossiya ishlar vakolatxonalarini ikkinchi fuqaroligingiz haqida ogohlantirishingiz shart. Ikkinchisi, O'zbekistonda siz faqat O'zbekiston fuqarosi deb hisoblanasiz. Agar bu video sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing va kommentariyada bu mavzuga tegishli savollaringizni yozing. Rossiyalik ish beruvchi o'zbekistonlik ishchini qanday qilib chaqira oladi? Rossiyani o'z qonun va tartiblari bor. Birinchisi, ish beruvchi so'roqnomani to'ldirish kerak va o'ziga tegishli vazirlikka jo'natish kerak. Ikkinchisi, ish beruvchiga tegishli vazirlik bu so'roqnomani ko'rib chiqadi va xulosa chiqaradi. Agar vazirlikdan ijobiy javob kelsa, sizga Rossiyaga kirish ruxsat beriladi. O'zbekiston fuqarolari Rossiya hududlarida kvartira sotib olsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Rossiya qonunlariga binoan chet el fuqarolari Rossiya hududlarida kvartirani sotib olishga va ega bo'lishga huquqlari bor.